حي على الفلاح. Savol: ayol kishi hayz paytida qolib ketgan ro'zasi va namozlarini qazo qiladimi yo'qmi? Ayol kishi hayz vaqtidagi namozlarini qazo qilmaydi, bil ijmo. Bunga dalil Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari: "Da'i salat ayyami aqroik." Hayzing kunlarida namozingni qo'ygin deganlar. Mutlaqo namoz o'qilmaydi, qazosi ham o'zi ham. Va yana Oysha roziyallohu anhu hadislari. Oysha roziyallohu anhudan bir ayol so'radi: "Nimaga namozning qazosini o'qimaydi hayz ko'rgan ayol? Ro'zaning qazosini tutadi" deganda Oysha onamiz aytganlarki: "Kunna nu'mar bizalik, biz shunga buyurilgandik" deganlar. Ya'ni namozning qazosini o'qimaylar deyilgandi, ro'zani esa qazosini tutinglar deyilgandi. Mana shu hadisga binoan hayz vaqtida qazo qilingan namozlar o'qilmaydi hammasi, lekin qazo qilingan ro'zalargina tutadi. Bu Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Va xuddi shuningdek savolning davomida aytilyaptiki, tuqqandan keyin ham ma'lum vaqt namoz o'qilmaydi deyiladi. Buni nifos deyiladi. Bu nifos muddatida ham qazo qilingan namozlar o'qilmaydi. Faqat ro'za bo'lsa, qazo qilingan ro'zalargina tutilinadi. Bunga ham o'sha yuqoridagi hadis dalolat qiladi. Chunki hayz bilan nifosda shariatda hukmi bitta. Hayz vaqtida ham nifos vaqtida ham erkak ayoliga yaqinlik qilmaydi. Hayz vaqtida ham nifos vaqtida ham ayol namozni qazo qiladi, ya'ni o'qimaydi, va hayz vaqtida ham nifos vaqtida ham ro'zani qazo qilib boshqa oyda tutib beradi. Alloh alam. Allohu akbar. Allohu akbar. الله أكبر الله